Men o'zbek, sen esa qoraqalpoqsan. Turklar dunyosida sen ham urvoqsan. Gar men tuproq bo'lsam, sen ham tuproqsan. O'zbekka azali qarindosh inim. Seni qo'llab turar ulug' mamlakat. Yurtboshi yaxshilik tilaydi faqat. Niyating hamisha bo'lsin ijobat, ham yo'ldosh, ham qo'ldosh, ham sirdosh. Inim, umidvor yashaymiz dorul zamonda. Birimiz Nukusda yoki Qo'qonda. Umuman aytganda O'zbekistonda. Senga bo'lajakmiz ko'zu qosh. Inim, mehr bilan aytaman. Men nafaqat O'zbekiston farzandiman. Men g'urur bilan, men Qoraqalpog'iston farzandiyam deb yana bir marta ta'kidlamoqchiman. Yoshlarimizda o'g'il.